Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi hikoyamiz bo'ri va qo'zichoq haqida bo'ladi. Hikoyani o'qiyman. Baynama kana ar-ro'i yar'a g'anamahu fil barriyya. Cho'pon dashtda, dalada qo'yini boqib yurgan paytda ibta'ada kharufun 'anil qati'i. Shunda qo'zichoq podadan uzoqlashdi. فهجم عليه ذئب ليأكله. Shunda bo'ri unga hujum qildi uni yeyishlik uchun. فقال له الخروف ان الراعي ارسلني اليك لتاكلني. Shunda qo'zichoq sen meni yeyishing uchun mening ya'ni cho'pon senga meni yubordi deb aytdi. Bu qo'zichoqqa gap. Ya'ni ustalik qilmoqchi bo'ldi. Walakinnahu amarani an ughanni laka qabla an ta'kulani. Lekin u sen meni yeyishdan oldin senga bir qo'shiq aytib berishimni buyurdi. Bu qo'zichoq gap ketyapti. Faqala zibu. Shunda bo'ri aytdiki, hal savtuka hasanun. Sening tovushing, ovozing chiroylimi? Dedi. Qala na'am, inna savti jamilun jiddan. Shunda qo'zichoq, ha, albatta mening tovushim juda ham chiroylidir dedi. Faqala lahu az-zibu ghanni warfa' sawtaka. Shunda bo'ri aytdiki, xo'p, kuylab ber va tovushingni bir ko'targin dedi. Ya'ni balandroq kuylagin dedi. رفع الخروف صوته فسمعه الراعي. Shunda qo'zichoq tovushini ko'tardi. So'ng esa cho'pon uni eshitib qoldi. Wa aqbala wa fi yadihi asan tawilatun. Shunda qo'lidagi uzun aso bilan yetib keldi cho'pon. Mana bu yerda rasmda turibdi. رآه الذئب مقبلا ففر هاربا. Shunda bo'ri uni kelayotganini ko'rdi va qochgan holda yugurib ketdi. Qochib ketdi. Wanajal kharufu min az-zibi. Shunda qo'zichoq bo'ridan omonda qoldi. Xo'p, mana shu yerda hikoya tugadi. Qo'zichoqda mani gapim bor. Xo'p, qo'zichoq bir marta yolg'on gapirdingiz, mayli bo'ridan qutulib qoldingiz. Ikkinchi marta ham yolg'on gapirib qutulib qolarsiz. Lekin uchinchi bor bo'ri albatta yeydi. Chunki podadan, ya'ni jamoatdan ajralgan albatta bir chuqurga tushishi aniqdir. Shuning uchun har qanday vaziyatda ham yolg'on gapirishdan tiyilishimiz kerak. Yolg'on gapirishning o'zini o'rni bor, buni ota-onalarimizdan so'rab olamiz.